Jiguli haqida ertak, afsonami yoki haqiqat? Jiguli sobiq ittifoq aholisining xususiy transport vositalariga bo'lgan yangicha qarashlarini shakllantirgan bo'lib, millionlab sovet fuqarolari uchun haqiqatdan ham mashhur avtomashinaga aylandi. Buni 1970-1988 yillar oralig'ida deyarli 5 million dona kopeykaning turli modellari ishlab chiqilganligi ham isbotlaydi. 2000-yilda Zarulyam jurnali tomonidan butun Rossiya bo'ylab o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra, VAZ 2101 20-asrning rus avtomobili deb tan olinganligi bejiz emas. Jiguli nomi 1968-yil avgustda Zarulyam jurnali tomonidan e'lon qilingan tanlov tufayli paydo bo'lgan degan taxmin bor. Biroq VAZ faxriylari guvohliklariga ko'ra, konstruktor Cherny tomonidan taklif etilgan Jiguli nomi 1967-yilda zavod direktori Polyakov tomonidan tasdiqlangan. Keyinchalik Fiat tomonidan kuzovning orqa qismiga dekorativ harflar bilan yozilgan belgini ishlab chiqish taklif qilingan. 1980-yillarning oxirlariga kelib, VAZ 2101 xalq orasida kopeyka nomi bilan mashhur edi. Biroq kundalik hayotda kopeyka atrofida ko'pgina afsonalar yuradi. Ulardan birinchisi rus Fiat seriyasini ishlab chiqarish boshlanishidan oldin paydo bo'lgan. Bugun biz afsonaviy kopeyka tarixidagi faktlarni eslab, haqiqatni afsonalardan ajratishga harakat qilamiz. Birinchi afsona. VAZ 2101 Fiat 124 avtomobilining aynan nusxasi. VAZ 2101 bir qarashda 1967-yilda Yevropaning eng yaxshi avtomobili deb topilgan Fiat 124 ga aynan o'xshashdir. Aslida esa italiyalik va sovet mutaxassislari deyarli 4 yillik hamkorlik davomida original avtomobil dizayniga 800 ga yaqin o'zgarishlar kiritdilar. Buning uchun albatta yetarli sabablar bor edi. 1966-yilning yozida SSRga sinov uchun keltirilgan birinchi Fiat 124 namunalari Dmitriy poligonining yo'llaridagi 5000 kilometrlik marafonni muvaffaqiyatli yakunlay olmadi. Turli texnik nosozliklar bilan birga qishning qorli kunlarida yo'llarga sepilgan qum va tuz avtomashinaning tormoz qismini bir necha 100 kilometr ichidayoq ishdan chiqargan. Bir so'z bilan aytganda, to'liq miqyosli sinovlarda italiyalik avtomobil bunday sharoitga moslashishi kerakligi aniq bo'ldi. Bundan tashqari sovet mutaxassislari italiyaliklar bilan muzokaralarning dastlabki bosqichlarida Fiat 124 dvigatelining o'rniga o'zlarining namunalarini taqdim qildilar. Natijada VAZ 2101 zamonaviy dvigatelga, mustahkamlangan korpusga, g'ildirakning orqa tormoziga va boshqa ko'plab yaxshilanishlarga ega bo'ldi. Buning natijasida kam yoqilg'i sarflaydigan, uning ustiga ulkan mamlakatning eng yaxshi yo'llarini emas, balki sovuq va injiq iqlim sharoitidagi eng yomon yo'llarda ham harakatlana oladigan avtomobil modeliga erishildi. Uning dastlabki haydovchilari xursand edilar. Rusning sovuq qishida yangi model saloni o'sha davrdagi sovet avtomobillariga qaraganda issiqroq va harakatlanish ham ishonchliroq edi. Yana Jiguli dvigateli hatto 20 darajali sovuqda ham oson va ishonchli ishga tushishi mumkin edi. Lada va Fiat o'rtasidagi ikkita asosiy farq dvigatel dizayni va orqa tormozlarining turi. Ikkinchi afsona. VAZ 2101 ba'zi qulayliklar bilan Moskvichni ortda qoldirdi. O'sha davrda Jiguli bilan birgalikda SSRda yangi sanoat standartlari paydo bo'la boshladi. Yuqori sifatli ehtiyot qismlar va yangi shinalar kundalik hayotga kirib keldi va sobiq ittifoq transportida tezlik va qulaylik yangi darajaga ko'tarildi. Jigulining ilk modellari ittifoq ko'chalariga kirishi bilan foydalanuvchilar tomonidan boshqa bir avtomashina AZLK 412 bilan taqqoslana boshlandi. Ularning o'zaro taqqoslanishiga sabab hajmi, narxi va maqsadi bo'yicha AZLK 412 kopeykaga ancha yaqin bo'lgan.
Moskvich ayrim qulayliklari jihatidan Jigulidan pastroq edi. Ya'ni uning orqa o'rindig'i torroq, chunki o'rindiqning bir qismi g'ildirakning bo'rtib chiqqanligi hisobiga kamaygan edi. Bundan tashqari Moskvichning shovqini yuqori va qishda salon ham italiyalikniki kabi issiq emasdi. Va nihoyat Ladani boshqarish hatto endi o'rganayotgan kishi uchun ham oson va uning orqa qismiga o'rnatilgan osma prujinalar Moskvichning resorlariga qaraganda yaxshiroq edi. Ammo shunga qaramay Moskvich iste'molchi sifatida ancha sodda edi. U sifati past moylar va 76-benzinda ham harakatlanishi mumkin edi. Lada esa yuqori sifatli yoqilg'i va moylash vositalarini, Al-93 yoqilg'isini, G rusumidagi zamonaviy motor moyini ishlatishni talab qilardi. Shuningdek, yopiq sovutish tizimidagi suv o'rniga antifrizdan foydalanish kerak bo'lardi. 3-afsona. Vaz 2101 ning dastlabki avtomashinalari Fiatning ehtiyot qismlaridan tayyorlangan. Kopeyka chet el litsenziyasi asosida ishlab chiqarilgan birinchi sovet mashinasi emas, ammo bu mashina oddiy aholi o'z pullari evaziga sotib olishlari mumkin bo'lgan birinchi xorijiy mashina edi. Agar dastlabki yillarda zavodda italiyalik mutaxassislarning bo'lganligi va ularning doimiy ravishda texnik qo'llab-quvvatlashi xotirjamlik bilan qabul qilingan bo'lsa, 90-yillarning oxiriga kelib, ya'ni avtoulovlarning narxlari keskin oshib ketganidan so'ng, eksklyuziv avtomobil to'g'risida mishmishlar mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlarida yuqoridagi uydirma gaplar tarqala boshlandi. 1970-yilning avgust oyiga kelib, Vaz 2101 ommaviy ishlab chiqarila boshlanganida SSRda ehtiyot qismlarini ishlab chiqarish hali yo'lga qo'yilmagan edi. Shuning uchun ham ishlab chiqarishning dastlabki yillarida avtomobillarni chet eldan keltirilgan qismlar bilan jihozlashga majbur bo'lishgan. Biroq vaqt o'tishi bilan xorijiy ishlab chiqaruvchilarning tarkibiy qismi sezilarli darajada kamaydi. Ular asosan eksport uchun mo'ljallangan Lada avtomobillari ustida ish olib borishgan. 4-afsona. Vaz 2101 ga xorijda ham qiziqish katta edi. Vaz 2101 ni ommaviylashtirishdan ko'zlangan bir necha maqsad bor edi. Ulardan biri Lada avtomobilining seriyali ishlab chiqarilishi bilan eksport qilish hisobiga xazinaga xorijiy valyuta tushirish edi. Yangi Jiguli tashqi bozorda munosib ishtirok etishi uchun qariyb o'nlab turli xil tekshiruvlardan o'tkazildi. Bu hatto kichik detallarning yig'ilishidagi kamchiliklarni ham aniqlash imkonini berdi. Fiat 124 tashqi ko'rinishi bilan Vaz 2101 ga o'xshash edi. Qizig'i shundaki, Italiyadagi ushbu kechikkan Fiat SSRda qayta modernizatsiya qilingan yangi Kopeykaning ishlab chiqarilishi bilan o'z konveyerini to'xtatdi. Natijada sovet avtomobillarining eksporti rekord darajada o'sishni boshladi. Agar 1971-yilda xorijga 150 mingta avtomobil yetkazib berilgan bo'lsa, 1975-yilga kelib bu ko'rsatkich yiliga 300 mingtaga yetdi. Ushbu natijaga nafaqat Sharqiy va G'arbiy Yevropa mamlakatlariga, balki Kanada, Yangi Zelandiya, shuningdek Lotin Amerikasining ayrim mamlakatlari, Boliviya, Panama, Peru va Urugvayga yetkazib berilgan Jigulining ilk modeli hisobiga erishilgandi. Shuningdek, Buyuk Britaniyaga 10 qo'l boshqaruvli Lada 1200 yetkazib berildi. 5-afsona. Vaz 2101 90-yillargacha alohida partiyada ishlab chiqarilgan. Ladaning birinchi modelini yig'ish liniyasi 13 yil, 1983-yilgacha davom etgan. 1974-yildan 1981-yilgacha esa Vaz 21011 modifikatsiyasi ishlab chiqarildi. Bu dastlabki namunadan kuzovi va 1.3 litr sig'imli dvigatelining kuchliligi bilan ajralib turadi. Keyinchalik 011 Vaz 2105 bilan almashtirildi. Vaz 21011 ilk Kopeykadan tashqi bezak va elementlari bilan ajralib turardi. Shunga qaramay, SSR parchalanguniga qadar Tolyatida vaqti bilan qismlarning qoldiqlaridan kichik Kopeykalar ishlab chiqarilgani haqida mishmishlar tarqaldi. Bunga 1990-91-yillarda Vaz 2106 rusumidagi partiya uchun ba'zi arzon g'ildiraklar qopqoqlarining bozorlarda paydo bo'lishi sabab bo'ldi.
Aslida Vaz 2101 ishlab chiqarilishi 1988-yilda to'xtatilgan, chunki o'sha paytga kelib ushbu model hatto sovet standartlari bo'yicha ham juda eskirgan va boshqa Jiguli modellari bilan, xususan zamonaviy 05 bilan almashtirilgan edi. Kamchiliklarga va hatto dizayn xususiyatlariga qaramay 70-yillarda Sovet ittifoqining millionlab fuqarolari uchun Lada haqiqiy orzuga aylangandi va ishlab chiqarish boshlanganidan deyarli yarim asr o'tgandan so'ng ham old yoritgichlarning dumaloq shakli hali hanuz o'zining ta'sirchan va sodda ifodasi bilan hurmatga sazovor. Bu tarixni yodga olish bir vaqtlar xuddi shu mashinani birinchi marta haydaganlarning yuzlarida iliq tabassum paydo qiladi. Nafaqat ilk haydovchilar, balki o'sha paytda ushbu mashinada tug'ruqxonadan olib chiqilganlar ham bu xotira bilan doimo faxrlanib yurishadi. Naqadar ajoyib.